Ba'zan hayot sizni shunday chorasiz ahvolga soladiki, o'zingiz kutmagan qarorlarni qabul qilasiz. Begona yurt, sovuq tunlar va yolg'izlik. Bu hislar odamni o'zgartirar ekan. O'sha oqshom. Sherzodning tug'ilgan kuni. Men shunchaki do'stona tabriklash uchun borgandim. Lekin o'sha kecha taqdirimni butunlay o'zgartirib yubordi. Remonti bitmagan o'sha kvartira devorlari mening sirlarimga, mening gunohimga va balki mening baxtimga guvoh bo'ldi. Bu hikoya adashgan qalbning iqrori. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga aytib beradiganim shunchaki hikoya emas, bu haqiqiy hayotdan olingan drama. Agar siz ham taqdirning kutilmagan burilishlari va insoniy his-tuyg'ular haqidagi voqealarni yaxshi ko'rsangiz, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Mening ismim Nigora. Yoshim 22 da. Hozir o'tmishga qarasam, hayotim xuddi bo'laklarga bo'lingan oynaga o'xshaydi. 3 yil oldin. Men juda yosh edim, sodda edim. Ota-onamning, qarindoshlarning "Qiz bolaning baxti oilada" degan gaplariga ishonib, ular tanlagan yigitga turmushga chiqdim. Erim. U yomon inson emasdi. Lekin biz bir-birimizga begona edik. U ko'pincha ishda bo'lardi, uyga kelganda ham charchagan, gaplashgisi kelmasdi. Men esa to'rt devor ichida yolg'iz qolardim. Oradan bir yil o'tdi. Eng og'iri shu bo'ldi, farzand bo'lmadi. Qaynonam meni shifokorlarga sudradi. Tekshiruvlar, dorilar. Oxiri aybni menga to'nkashdi. Ichimda bilardim, ayb menda emasligini his qilardim, lekin kimga ham isbotlay olardim? Erimga dardimni aytsam, u onasining chizgan chizig'idan chiqolmasdi. "Oyim ajrashishimizni istayapti", dedi u bir kuni boshini egib. Shu bir og'iz so'z bilan mening oilaviy hayotim yakun topdi. Ajrashdik. Mahalla ko'y, qo'ni-qo'shnilarning gap so'zlari, bepusht degan tamg'a. Bularga chidash og'ir edi. Men bu muhitdan qochishga, o'zimni yo'qotib qo'ymaslikka qaror qildim va Rossiyaga, xolamning oldiga ketdim. Rossiya. Bu yer boshqacha olam edi. Sovuq, begona, lekin erkin. Men kafelardan biriga ishga kirdim. Boshida juda qiynaldim. Til bilmaslik, odamlarning qo'pol muomalasi, ba'zan esa shilqimliklar. Har kuni yig'lab uyg'onardim. Lekin inson hamma narsaga ko'nikar ekan. Sekin-asta o'zimni o'nglay boshladim. Va shu kunlarning birida Sherzod bilan tanishib qoldim. Sherzod. U ham o'zbek edi. Yoshi 23 da, kelishgan, o'ziga ishongan yigit. Uning o'z mashinasi bor edi, bu yerda ancha vaqtdan beri ishlardi. Bizning tanishuvimiz oddiy boshlandi. U meni ishdan keyin uyimga tashlab qo'yardi, ba'zan ishga olib borardi. Uning mashinasida o'tgan daqiqalar men uchun kunning eng tinch va yoqimli qismi edi. Biz gaplashardik, kulishardik. U menga g'amxo'rlik qilardi, himoya qilardi. Men unda o'zim izlagan o'sha erkaklik tayanchini ko'ra boshladim. Kunlar o'tib, munosabatlarimiz yaqinlashdi. Ishdan keyin shunchaki uyga emas, balki shaharni aylanib yuradigan bo'ldik. Tungi shahar chiroqlari, mashina ichidagi iliqlik va Sherzodning yonimda ekanligi. Men o'zimni baxtli his qila boshladim. Lekin bu do'stlikdan ko'proq narsa ekanligini hali tushunmagandim. Bir kuni kechqurun mashinada o'tirganimizda Sherzod birdan jiddiy tortdi. U menga qaradi, ko'zlarida qandaydir olov bor edi. "Nigora", dedi u past ovozda. "Men seni xafa qilishni istamayman, lekin ochig'ini aytaman. Men sen bilan bo'lishni xohlayman." Men qotib qoldim. Uning gaplari to'g'ridan-to'g'ri va kutilmagan edi. Yuzim qizarib ketdi, tilim aylanmay qoldi. "Yuzingga aytganim uchun uzr", deb qo'shib qo'ydi u. Men nima deyishni bilmay, faqat "Uyga olib borib qo'ying", deya oldim. Yo'l bo'yi ikkalamiz ham jim ketdik. Bu sukunat minglab so'zlardan og'irroq edi. Uyga kirganimdan keyin ham o'zimga kelolmadim. Ko'zguga qaradim. Nahotki men ham buni xohlayman, deb o'zimdan so'radim. Shuncha vaqt birga yurib, bu haqda o'ylamagan ekanman. Lekin uning gapi ichimda qandaydir uchqunni yoqib yuborgandi. Ancha vaqtdan keyin telefonim jiringladi. Sherzod. Xafa qildimmi? So'radi u xavotir bilan. Kechki payt ishga ketayotganda gaplashamiz. Hozir uxlamoqchiman, dedim va go'shakni qo'ydim. Men tungi smenada ishlardim. Lekin uyqu kelmadi. Xayollarim meni tinch qo'ymasdi. Sherzodning qomati, uning ko'zlari, menga qilgan muomalasi. Tan olgim kelmasa ham, men uni xohlardim. Men yosh ayol edim, yolg'izlikdan charchagandim. Va nihoyat o'zimga iqror bo'ldim, men unga o'zimni topshirishga tayyorman. Keyingi safar u meni ishga olib ketgani keldi. Mashinaga o'tirganimda u yana gap boshladi. Nigora, agar xohlamasang, shunchaki yo'q de. Men senga tegmayman, va'da beraman. Shunchaki ko'nglimdagini aytdim, dedi u samimiy. Men indamadim. Jimlik rozilik alomatimi? Bilmadim. Shunda u kulimsirab, 2 kundan keyin tug'ilgan kunim. Shu kuni ishga chiqma, iltimos. Birga nishonlaymiz, dedi. Yuragim dukillab ketdi. Xo'p, dedim sekin. O'sha 2 kun ichida men o'zimni tayyorladim. Tug'ilgan kun keldi. Men eng chiroyli ko'ylagimni kiydim, o'zimga oro berdim. Uning mashinasiga osib qo'yadigan chiroyli suvenir oldim. U meni ko'rib hayratda qoldi. Juda ochilib ketibsan-ku, dedi ko'zlari chaqnab. Bu maqtov meni yanada ruhlantirdi. Men sovg'ani uzatdim. U xursand bo'lib qo'lini cho'zdi. Men qo'limni olmoqchi bo'lganimda, u kutilmaganda meni o'ziga tortdi va yuzimdan, lablarimdan o'pdi. Bu mening Sherzod bilan birinchi bo'sam edi. Boshim aylanib ketdi. Uyat va hayajon aralashib ketgandi. Biz kafega bordik. U yerda uning do'stlari va ularning qizlari bor edi. Muhit juda quvnoq edi. Biz ozgina ichdik, raqsga tushdik. Sherzod meni bir daqiqa ham yolg'iz qoldirmasdi. Uning qo'llari belimda, nigohlari esa faqat menda edi. Spirtli ichimlik va muhit ta'sirida men ham o'zimni erkin his qila boshladim. Sherzod meni sekin tashqariga olib chiqdi. Ketdik, dedi u ko'zlarimga tikilib. Biz taksi chaqirdik. U prorab bo'lib ishlardi, remonti tugamagan, lekin yashash uchun sharoiti bor bir kvartirasi bor ekan. O'sha yerga bordik. Uyga kirganimizda ichimda ozgina qo'rquv paydo bo'ldi. Men ketaman, dedim ikkilanib. Yo'q, bugun men bilan qolasan. Bugun mening kunim-ku, dedi u va meni bag'riga bosdi. U meni divanga yotqizdi. Uning harakatlari tez va ehtirosli edi. U meni tinimsiz o'par, erkalardi. Kiyimlarimiz birin-ketin yechildi. Men uning tanasini ko'rib biroz cho'chidim. U kuchli gavdali yigit edi. Men esa kichkina va nozik edim. Lekin uning erkalashlari, issiq nafasi mening barcha qo'rquvlarimni eritib yubordi. Men ham unga javob qaytara boshladim. Anchadan beri erkak kishining yaqinligini his qilmagan tanam bu lahzalarga tashna edi. U sekin harakat qilishga urindi. Men esa uning quchog'ida erib ketardim. U ichimga kirganda avvaliga og'riq his qildim, lekin bu yoqimli og'riq edi. Uning issiqligi butun vujudimni to'ldirdi. Biz bir butunga aylandik. Uning tezlashi, mening ingrashlarim. Bu kecha biz faqat his-tuyg'ularga bo'ysundik. Men tezda zavq cho'qqisiga chiqdim. Anchadan beri yig'ilib qolgan ehtiros portladi. Lekin Sherzod to'xtamasdi. U meni yana va yana osmonlarga olib chiqardi. Oxiri u ham bo'shashdi. Biz bir-birimizning quchog'imizda holsiz yiqildik. Lekin bu hali oxiri emasdi. Mening ichimdagi olov so'nmagandi. Men yana xohlardim. O'zim tashabbusni qo'lga oldim. Uni erkaladim, o'pdim. U yana tayyor bo'ldi. Bu safar men ustiga chiqdim. Bu ajoyib edi. O'zimni erkin, kuchli va kerakli his qildim. Har bir harakatim menga yangi zavq bag'ishlardi. O'sha tunda biz tonggacha birga bo'ldik. Charchoq nimaligini bilmadik. Faqat bir-birimizga to'ymadik. Ertalab uyg'onganimizda quyosh allaqachon ko'tarilgan edi. Biz bir-birimizga qarab jilmaydik. Kechagi tun tush emas, haqiqat edi. Yana bir bor birga bo'ldik va keyin uyimga ketdim. O'sha kuni ishga ham borolmadim. Tanamdagi og'riq va charchoq menga kechagi tunni eslatib turardi. Lekin bu shirin og'riq edi. O'sha kundan boshlab Sherzod bilan munosabatlarimiz yangi bosqichga ko'tarildi. Biz tez-tez ko'rishadigan bo'ldik. Yolg'izlik endi meni qo'rqitmasdi, chunki yonimda u bor edi. Taqdir meni sinovlardan o'tkazdi, lekin evaziga menga shunday insonni uchratishni nasib qildi. Ba'zan baxt kutilmagan joydan kelar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar hikoyam sizga yoqqan bo'lsa, layk bosing va o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin, asosiysi umidni uzmaslik. Xayr, salomat bo'ling.